Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Mana siz bilan bugun 6-sinf tarix darslarini yana davom ettiramiz. Darsga tayyor bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. Bugungi mavzumiz Buyuk Ipak yo'li deb nomlanadi. Yodingizda bo'lsa, biz o'tgan darslarimizda aynan dastlab eng qadimgi davrlarda ulkamizda mavjud bo'lgan eng qadimgi, demak, davlatlar va shaharlar bilan tanishib chiqqan edik. Endigi navbatda biz aynan ulkamizda, demak, iqtisodiy taraqqiyotni yuzaga keltiruvchi muhim omil bo'lgan Buyuk Ipak yo'li va uning hozirgi kunda ham qanchalik ahamiyatga ega ekanligini bilib olish uchun ushbu darsimizni, demak, tinglaymiz va darsimizdan olgan xulosalarimizni chiqarib olamiz. Albatta, dastlab Buyuk Ipak yo'li ushbu nom bilan atalmagan ekan. Dastlab Buyuk Meridian yo'li deb ham atalar edi. Lekin Buyuk Ipak yo'li milotdan avvalgi 2-asrda vujudga kelgan bo'lsa-da, ushbu nom aynan Meridian yo'li deb atalishi albatta 1877-yilga qadar shu nom bilan tarixiy manbalarda keltirilgan bo'lsa-da, keyingi yillarda bu yo'lga Ipak yo'li deb nom berish aynan 1877-yilda nemis geografi Ferdinand Richthofen, demak, shaxsiyati bilan bog'liq bo'lgan ekan. Aynan ana shu olim o'z davrida juda ham ko'p geografik sayohatlarni amalga oshirib va o'z navbatida tarixiy ma'lumotlarni ham to'plab, albatta ushbu qadimiy shaharga Buyuk Ipak yo'li nomini berishni, demak, g'oya sifatida ilgari surdi. Va hozirgi kunda ham ushbu qadimda mavjud bo'lgan, ya'ni miloddan avvalgi 2-asrda vujudga kelgan ushbu savdo aloqalarini, demak, bir qancha qadimgi davlatlar hududlaridan o'tib, ularning savdo aloqalari, iqtisodiy, demak, munosabatlarini tartibga solib turgan ushbu yo'lni shu nom bilan atalishiga muhim sabab ham mavjud edi. Ya'ni Ipak deb nomlanishining sababi, ya'ni Ipak yo'li asosan ushbu yo'lda asosiy mahsulotlardan biri va qimmatbaho mahsulotlardan biri bu ipak edi. Chunki sizga ma'lum oldingi darslarda, ya'ni qadimgi Xitoyda ipak, demak, kashf qilingan va ipak qimmatbaho mahsulot sifatida ushbu qadimgi yo'lning, demak, asosiy bir mahsulot sifatida bo'lganligini bilib olishimiz shart bo'lar ekan. Endi mana tasvirda agar e'tibor bersangiz, Buyuk Ipak yo'li uzoq sharqdan Xitoy shaharlaridan boshlab, keyinchalik Sharqiy Turkiston o'lkasi, Yettisuv o'lkasi va O'rta Osiyo hududlarigacha davom etgan ekan. Va O'rta Osiyo markaziy chorraha hisoblanib va janubdan Hindistonga, ya'ni janubi sharqiy hududlarda Hindiston bilan bog'lansa, keyingi, demak, yo'l bu, demak, janubi g'arbiy hududlar bilan, ya'ni insoniyatning, demak, eng qadimgi, demak, sivilizatsiyalari bilan bog'lagan ushbu yo'l qadimda paydo bo'lgan ekan. Biz miloddan avvalgi 2-asrda mavjud bo'lgan bu Buyuk Ipak yo'li dedik. Lekin undan oldin ham ushbu yo'lning ba'zi bir qismlari kashf qilingan edi. Masalan, dastlab Misr va O'rta Osiyo mamlakatlari bilan Badaxshon o'lkasini bog'lab turuvchi dastlabki, demak, Lal yo'li mavjud bo'lgan va ushbu Lal yo'li deb atalishining asosiy sababi, demak, O'rta Osiyo janubida mavjud bo'lgan Lal, demak, qimmatbaho madani bilan bog'liq edi. Va aynan ana shu Badaxshondan olingan Lal ning, demak, Misr va O'rta Osiyo Mesopotamiya xalqlari tomonidan, demak, olinishi uchun kashf etilgan savdo yo'llari bu, demak, Buyuk Ipak yo'lining dastlabki yo'nalishlari edi. Keyinchalik esa miloddan avvalgi 6-4-asrlarda yodingizda bo'lsa, ya'ni Iroq hududlarida mavjud bo'lgan Ahamoniylar davlati juda ko'p hududlarni egallab oldi va tarixda birinchi bor, demak, Ahamoniylar imperiyasi, ya'ni imperialistik yirik bir hududlarni, ya'ni imperiya deganda biz bir necha davlatlarni o'ziga birlashtirgan yirik hududga ega bo'lgan davlatni tushunar edik. Aynan ana shu tarixdagi eng yirik
birinchi davlat bu Ahamoniylar davlati edi. Va albatta Ahamoniylar davlatining demak savdo aloqalarida muhim ahamiyat kasb etgan yo'llardan biri, ya'ni miloddan avvalgi 6-4 asrlarda mavjud bo'lgan shoh yo'li, ya'ni muhim ahamiyat kasb etgan ekan. Va ana shu shoh yo'li demak miloddan avvalgi 2-chi asrda to'liq o'z demak yo'llarini ochib olgan Buyuk Ipak yo'lini boshlang'ich nuqtalari hisoblangan ekan. Va asosan ana shu savdo yo'llari O'rta Osiyo chorraha qismi vazifasini o'tganligi uchun albatta unga chegaradosh va uzoq o'lkalardan har xil madanlar va qimmatbaho buyumlar demak ayirboshlashgan va ana shu O'rta Osiyo hududidagi davlatlar chorraha sifatida markaziy, ya'ni Buyuk Ipak yo'lining markaziy nuqtasi hisoblangan ekan. Aziz o'quvchilar, albatta Buyuk Ipak yo'lida olib borilgan savdo ishlarida demak har bir hududning o'ziga xos bo'lgan va boshqa mamlakatlardan farqlab turuvchi demak qimmatbaho buyumlari va mahsulotlari mavjud bo'lgan. Masalan, Sudyonadan Xitoyga jun gazlama, gilam, zeb-zinat buyumlari va qimmatbaho toshlar olib borilgan bo'lsa, Baxtriyadan esa tuyalar, Farg'onadan zotli otlar, ya'ni hattoki demak xitoyliklar Farg'onaning zotli otlarini samoviy otlar deb yuqori baholashgan ekan va Badoxshondan esa lal olib borilgan ekan. Albatta, Badoxshon lali nafaqat Xitoyga, balki demak uzoq Yevropa mamlakatlariga va qadimgi Misr, Mesopotamiya hududlaridagi mamlakatlar va u yerdagi demak podshohlar uchun ham demak qimmatbaho, ya'ni madan hisoblangan ekan lal. Ya'ni O'rta Osiyo viloyatlaridan Xitoyga uzum, yog'oq, anor va boshqa dehqonchilik mahsulotlari yetkazilgan ekan. Albatta, Xitoy va Hindiston juda ko'p demak o'simliklar, dehqonchilik mahsulotlarining vatani bo'lsa, Misr ham bu jihatdan ajralib turgan o'ziga xos bir dehqonchilik mahsulotlari bilan. Va O'rta Osiyo viloyatidan Xitoyga olib borilgan bir qancha dehqonchilik mahsulotlari albatta bu yoki Hindiston yoki Misr va Mesopotamiya hududida ham mavjud bo'lgan mahsulotlar edi. Endi Hindistondan esa O'rta Osiyo viloyatlariga ip gazlama va paxta chigiti ortilgan karvonlar kelgan. Albatta, sizga ma'lum o'tilgan darslardan, ya'ni qadimgi Misr bu paxtaning vatani hisoblanar edi. Albatta, Xitoy asosan matoni ipak gazlamalaridan tayyorlashgan bo'lsa, demak, ya'ni pilla yetishtirilishi va ipakdan tayyorlangan mahsulotlar bo'lsa, keyinchalik esa mana shu paxta mahsuloti ham demak Xitoyga ko'chib o'tadi va Xitoyda ham paxta yetishtirila boshlangan ekan. Albatta, paxtaning Xitoyda paydo bo'lishida ham Buyuk Ipak yo'lining demak ahamiyati yuqori ekan. Xitoydan guruch va ipak matolar keltirilgan ekan O'rta Osiyoga va nafaqat O'rta Osiyo, Hindiston va mana bu uzoq o'lkalardagi, ya'ni insoniyatning dastlabki paydo bo'lgan sivilizatsiyalarida ham aynan Xitoydan guruch va ipak matolar olib kelinishi ularda ham ushbu mahsulotning paydo bo'lishini demak tezlashtirgan ekan. Mana e'tibor bersak, dastlabki ana shu nuqtalarda Buyuk Ipak yo'lini miloddan avvalgi 2-chi asrda yuzaga kelishdagi bosqichlarida va chiziqlar bilan ko'rsatishga harakat qilamiz. Ya'ni dastlab Sian shahridan Dunhuang shahri bilan bog'langan va keyingi harakatlar esa bu Sharqiy Turkistondagi Yorkent va Qoshqar hududlari bilan bog'langan ekan. Va O'rta Osiyoga kirib kela boshladi bu yo'l va Samarqand, Kesh va Buxoro hududlarini va Buxorodan Xorazmga bog'langan nuqtalari ham bor ekan. Keyin esa janub bilan bog'laydi, ya'ni Qobul bilan va Hindistonning markaziy shaharlari Dehli va Agra qadimgi mana shu shaharlar bilan bog'lagan ekan. Endi keyingi bir yo'nalish esa Marv bilan, Marvdan Isfahon,
va Isfahondan Bag'dodga ko'chadi va Bag'doddan demak Misrga qarab yo'l oladi, ya'ni Yerusalimdan boshlab va bu hududda esa Kichik Osiyoga yo'nalish ola boshlaydi. Va albatta Kichik Osiyo hududi demak bu Yevropa bilan demak savdo aloqalarini bog'lar ekan. Mana e'tibor bersangiz, albatta ushbu yo'lning muhim ahamiyat kasb etilishi u bosib o'tgan yo'llar bilan bog'liq ekan. Albatta bu davrda texnika unchalik rivojlanmagan edi. Asosan savdo yo'llari demak hayvon, ya'ni tuyalar bilan yoki otlar bilan demak amalga oshirilgan bo'lsa-da, demak bu juda ham ko'p kuchni sarflanishiga va hattoki ana shu yo'llar uzoq masofani tashkil qilganligi uchun albatta bu savdo aloqalarini olib borish murakkablik kasb etgan. Lekin ana shu yo'llarda savdo qilishga ehtiyoj sezilgan va albatta bu yo'llar ahamiyati jihatidan aynan ana shu qadimgi davlatlarni rivojlanishiga sababchi bo'lgan ekan. Endi ushbu yo'l umuman olganda qaysi voqeadan keyin paydo bo'ldi degan savol tug'iladi. Albatta miloddan avvalgi 2-asrda Buyuk Ipak yo'li paydo bo'lganligini bilib oldik. Lekin ushbu yo'lni yuzaga kelishida, demak, Xitoy elchisi, demak, Chjan Sianning, demak, tashrifi, ya'ni O'rta Osiyo hududlariga o'tishi bilan bog'liq ekan. Ya'ni Hunlar Xitoyning shimoliy tumanlarini talon-taroj qilar edilar. Ya'ni bu davrda, miloddan avvalgi 2-asrda, ya'ni Xitoy davlatining shimolida Hun qabilalari, ya'ni ko'chmanchi qabilalar mavjud bo'lgan va doimiy ravishda ushbu qabilalar Xitoyga hujum qilib, notinchlik va ularning rivojlanishiga to'sqinlik qilib turgan edi. Va ana shu davrda hukmronlik qilgan Xan sulolasining imperatori, ya'ni Xitoy imperatori Udining elchisi Chjan Sian ko'chmanchi Hunlar qabilalariga qarshi kurashda ittifoqchi va hamkor topish uchun, demak, g'arbga yo'naltiriladi. Va ana shu, demak, uning dastlab O'rta Osiyoda o'tgan yo'li tog'li hududlardan va uzoq mashaqqatli yo'l edi va aynan uning yo'li Buyuk Ipak yo'lini Sian shahridan boshlab O'rta Osiyo bilan bog'lashga sababchi bo'lgan ekan. Mana tasvirlarda e'tibor bersangiz, Chjan Sianning tasviri berilgan. Albatta bu zamonaviy rasmlar tomonidan ishlangan va Chjan Sian yurgan yo'l Buyuk Ipak yo'liga asos bo'lgan ekan. Albatta dastlab juda ham qiyinchilik bilan bu yo'ldan o'tadi, hattoki Hunlarning qo'liga asirlikda qolib ketishiga ham sababchi bo'lgan ekan. Ya'ni 10 yil davomida Chjan Sian Hunlar qo'lida, demak, asirlikda qolib ketadi. Lekin ulardan qochib qutulib va O'rta Osiyoning qadimgi davlatlaridan biri Dovon hududiga, demak, tashrif buyuradi. Va Dovondan, demak, Farg'onaning samoviy otlari, ya'ni xitoyliklar ushbu Farg'onaning, demak, zotli otlarini samoviylar deb, samoviy otlar deb yuqori baholagan edi. Va aynan ana shu otlardan olib va hattoki Xitoyga ulkamizda yetishtiriladigan beda urug'idan ham olib ketishga muvaffaq bo'ladi. Va albatta xitoyliklar beda urug'idan, demak, xabardor bo'lishmagan va ana shu asrdan boshlab, demak, beda mahsulotini yetishtirish umuman shimoliy Xitoyda keng, demak, ommalasha boshlaydi. Va aynan ana shu, demak, mahsulotning chorva mollaridagi, demak, xizmati, ya'ni chorva mollarini mahsulot sifatida yetishtirish an'ana tusiga aylangan ekan. Demak, Buyuk Ipak yo'lining kashf etilishi, ya'ni asos solinishi aynan elchi Chjan Sian shaxsiyati bilan bog'liq bo'lgan ekan. Buni yodda tutishingiz kerak bo'ladi. Va undan keyingi yo'llar albatta yuqorida aytib o'tdik, ya'ni Lal yo'li, Shoh yo'li bilan bog'liq holatda edi va Xitoy bilan bog'lanishi miloddan avvalgi 2-asrda sodir bo'lgandan so'ng albatta bu Buyuk Ipak yo'li to'liq bir ahamiyat kasb etib, to'liq shakllangan ekan. Mana aziz o'quvchilar, bugungi darsimizning mazmun mohiyati shundan iborat edi. O'ylaymanki, sizga darsimiz qiziqarli bo'ldi va darsimiz yakunida o'zingizga topshiriqlarni belgilab olishingiz zarur bo'ladi. Birinchi, Buyuk Ipak yo'li mavzusini o'qing va 144-sahifadagi savollarga javob yozing.
İkinci, qadimgi savdo yo'llari haqida qo'shimcha ma'lumotlar topishga harakat qiling. Albatta, darslikdan tashqari siz yana ham ko'proq ma'lumot qidirishga, demak, harakat qilsangiz, albatta nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Chunki har bir tarix sevar, tarixni o'rganuvchi yoshlar, demak, albatta izlanishga ahamiyat berishimiz kerak ekan. Hattoki darslikda aytilmagan ba'zi bir rivoyatlar, ya'ni ipakning paydo bo'lishi haqidagi rivoyatlar haqida ma'lumot topishga harakat qilsangiz, o'ylaymanki, siz ushbu mavzuda berilgan, demak, ma'lumotlardan ko'proq, demak, bilimlarga ega bo'lishingiz mumkin bo'lar ekan. Shu bilan aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.